Aşkım, seni ben çok sevdim. Salom, bolajon. Boriqor. O, men seni deb tog'lardan oshib keldim. Inglizami? Qaysi tog'dan kelding? Bochkadan keldingmi? She'r aytib bersang, senga sovg'a beraman. San menga she'r ayt, kartangga 100 ming tashlab yuboraman. O, man qorboboman, ey. Voy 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 voy, man bilaman kimligingni. San dadam jo'rasisan yoki ani qo'shnimiz Sardorsan. O, man haqiqiy qorboboman. Aldaysan Sardor. Nega birovlarni aldaysan? She'r aytib bersang, senga shokolad beraman. Shokolad kerak emas. Ana xolodilnikda 50 ta shokoladimiz bor, Sardor. A, bo'pti, she'ring tez ayt, sovg'angni beray ketay. Aytishga dastoyni sovg'ang nima bermoqchisan? Ya, bu nima deganing? Qorboboda har doim достойный sovg'a bo'lgan. Mana senga Chempion sendvich. Bu Samarqandda ishlab chiqariladi. Bu yangi ta'mi, shashlikligi. Buni Buxorodan ham, Qashqadaryodan ham topsang bo'ladi. A, bunga aytsa bo'ladi lekin she'r. Qara. Qorbobomiz oppoq, hassasi yog'ochdan bo'lgan, o'zi bir o'ynoshdan bo'lgan. Bir urib tiqib yuborardimu, dadangdan pulini olib qo'yganman-da. E, bori qo'l. A, bo'pti, tualet qayerda? Kirib chiqay. Aytdim, ha, qorbobo emassan dedimmi? A, qorbobo tualetga kirmaydi-ku. Qorbobo osmonda aravachasida uchadi, o'sha aravachada